كل القلوب إلى الحبيب تميل ومعي بذلك شاهد ودليل أما الدليل إذا ذكرت محمدا شنو الناس اللي كانوا الله. لا؟ كان خلق aql iffat pokizalik vafo go'zallik mas chunki bundan boshqa o'lchovlarni birodarlar qadri yo'q qadri yo'q hozirgi uylanayotganlar nimasiga qarab uylanyapsizlar ey ukalar kim bir ayolga uning go'zalligi uchun faqat go'zalligi uchun uylansa olloh bu erkakni xor qiladi faqat chiroyini maqsad qilib olgan bo'lsangiz ollohni huzuridagi martabang ziyoda bo'lgan sari atrofingdagi kishilar salohiyatli insonlar afzal insonlar bo'ladi bir kishini qissasini aytib berishgan edi bir, bir ayolga oshiq bo'lib go'zalligiga faqat go'zalligiga oshiq bo'lib orqasidan yugurdi yani ana shu ayolga yetish uchun hech narsaga qaramadi nasl nasabini ham surishtirmadi fe'l atvorni ham dinini ham surishtirmadi yetishdi yetishdi katta qarz bo'lish evaziga bir yetishgan kuni qarasa qiz emasligini ko'rdi ikki bu ham yetmagandek eriga xiyonat qilib turardi bu chiroyli ayol uch nima uchun bunday bo'ldi faqat chiroyiga intilgan ha bu ayol ham nasl nasabli bo'lsa ham sharafli bo'lsa ham hamboy badavlat bo'lib dindor bo'lib go'zal bo'lsa nur ustiga nur ammo iffati axloqi dinini birortasiga qaramasdan faqat chiroyiga qarab uylanayotganlar nima bo'ladi xol bo'ladi alloh taolo bu odamni xol qildi bu odam nasl nasab axloq iffat tarbiyaga birortasiga qaramadi faqat nimasiga qaradi alhamdulillah masjidlarga kelayotgan ukalarimiz dinini istayapti diniga qarayapti tarbiyasiga qarayapti onasiga qarayapti oilasiga qarayapti nima <laughs> pul bilan boqilganiga qarayapti <laughs> alhamdulillah inshaalloh bundan keyingi kelayotgan bir avlodlarimiz zo'r bo'ladi umid qilamiz shu narsadan